Diplomatik dajas ko'rsatuv orqali sizni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimiz faoliyatiga oid muhim voqealardan xabardor qilib boramiz. 21-chi Doha forumi va uning doirasida o'tkazilgan uchrashuvlar kun tartibi nimalardan iborat bo'ldi? O'zbekistonning xorijiy davlatlardagi elchixonalari va bosh konsulxonalarining soni yana bittaga oshdi. Xo'sh, bu qaysi davlatlarda? Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari bilan onlayn uchrashuv bu safar qaysi mavzu muhokamasiga qaratildi? O'zbekiston davlat madhiyasi qabul qilingan sana munosabati bilan qaysi xorijiy davlatlarda tadbirlar o'tkazildi? Rossiya va Yaponiya markaziy ko'chalaridagi ekranlarda O'zbekiston haqida qanday videoroliklar namoyish etilmoqda? Savollar ko'p, javoblar esa ko'rsatuvimizning shanba kunidagi sonida soat 20:00 da Toshkent telekanalida efirga uzatiladi.